قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم جماعات الله سبحانه وتعالى فضل مرحبة بلان سيزلر بلان رمضان كيشلر دا بغن yangi bir mavzuda suhbat qilsak degandim. U ham bo'lsa rahmat mavzusi, chunki oy rahmat oyi bo'lganligi uchun va bu oyda Alloh taoloning rahmati umid qilinganligi uchun Alloh subhanahu va taoloning rahmati haqida bir oz so'z yuritamiz. Rahmat degan so'z ar-rahmatu hiya lafzun ma'khuzun min rahim va ta'ni ar-riqqata والعطف والرأفة و رحيم سوزدا olingan bo'lib, ya'ni uning ma'nosi mehribonlik, riqqa, yumshoqlik va al-atf bu ham yumshoqlikni bir ko'rinishi. Insonga shafqatli bo'lishlik va ra'fatu muloyim bo'lishlik. Mana shu so'zlardan olib rahmat degan so'z yasalgan. Alloh subhanahu va taolo o'zini ham rahmat bilan sifatladi. Aytdiki Qur'oni Karimda va robbukal g'afuru zur rahmah dedi. Parvardigoringiz u g'afurdir, kechirguvchidir. Ha? Zur rahmati, rahmat egasidir dedi. Law yu'akhizuhum bima kasabu la'ajjala lahumul azab. Agarda bandalariga dunyoda qilayotgan gunohlariga darhol azobni shoshiltirganda ularni birontasini qoldirmasdan hammasini azob bilan ushlagan bo'lardi. Ballahum maw'idun lay yajidu min dunihi maw'ila. Hech ham qochib qutulisha olmaydigan bir o'zlarini uchrashajak va'da qilingan kunlari bor deb Alloh taolo aytadi. Demak, Alloh taoloning dunyodagi rahmatidan, uni bir ko'rinishlaridan biri darhol bandalarini qilgan gunohlariga azobni yubormas ekan. Bu Alloh taoloning rahmat bilan sifatlanganligini bir ko'rinishi ekan. Bugungi mavzuyimizda 3 xil ko'rinishda suhbat qilamiz. Azimu rahmatillah. Birinchisi Alloh taoloning rahmatini ulug'ligi. Ikkinchisi esa mag'firatullohi lil muznibin. Allohni gunohkorlarni kechirishligi. Uchinchi bu mavzu mana shu suhbatimizda 3-chi ko'rinishi bo'limi najatul halikin. Endi men o'ldim, halok bo'ldim, men tugadim degan odamlarni qiyomat kunida najot topib ketishlaridan bir ko'rinishlarni baholi qudrat keltiramiz. Alloh subhanahu va taoloning rahmati shu qadar kengki, ana shu mehribonligi. O'z rahmat degan sifatdik, yumshoqlikdan, mehribonlikdan olingan deb aytdik. Rahim degan so'z ham mana shu o'ziga. Rahim bu yana bir lug'aviy ma'nosi bachadon degani. Onani, bachadonini arab tilida rahim deyiladi. Va qarindosh urug'chilikni ham rahim deyiladi. Silayi rahim deb qaradi. Ha? Rahim bu bachadon, ya'ni farzandga mehribonlik qilib, uni avaylab, ehtiyotlab turgan narsa bo'lganligi uchun rahim bachadonga rahim degan so'zni berilgan. Alloh azza va jalla o'zini rahmat bilan sifatlab shunday deydi. Va rahmati wasi'at kulli shay. Mening rahmatim hamma narsani o'z ichiga olgan. Ya'ni Alloh taoloning rahmatidan biron narsa chetda qolgan emas. A'rof surasi 156. oyat, yana Hijr surasi 49. oyatda esa shunday marhamat qiladi. Nabbi ibadi anni anal g'afurur rahim. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, bandalarimga xabar bering, albatta men g'afurman, o'ta kechirguvchi zotman hamda rahim, rahmli zotman, mehribon zotman deb xabar beradi. Yana Alloh taolo An'om surasida shunday marhamat qiladi. Qul liman ma fis samawati wal ard
Qulillah kataba ala nafsihi ar-rahma. Ayting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Osmonlar u yerdagi har qanday narsa kimniki deb aytingda, ha? Osmonlar u yerda bo'lgan har qanaqa narsa borki, ya'ni ataladigan narsa, u jonzot bo'lishi shart emas. Ataladiganki narsa bor, hammasi Allohniki. Ayting ey Muhammad alayhisalom, o'sha Alloh o'z nafsiga rahmatni bitib qo'ygandir. U o'ta mehribondir. O'sha hamma narsa o'ziniki bo'lgan zot, butun mulk o'ziniki bo'lgan zot, u juda ham mehribondir. O'ta rahimli zotdir deb Alloh taolo marhamat qiladi. Yana Alloh subhanahu va taolo An'om surasi 54-oyatda shunday marhamat qiladi. Va iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم أي محمد صلى الله عليه وسلم sizning huzuringizga bizlarni oyatlarimizga iymon keltiradigan kishilar kelsalar ularga deng sizlarga salom bo'lsin assalomu alaykum kataba robbukum ala nafsihi ar-rahma parvardigoringiz o'z nafsiga o'z zotiga rahmatni yozgan zotdir. Biringiz, qaysi biringiz yomon ishni, gunohni qilib qo'ysa, bijahala bilmasdan, xato qilib, yomon ishni qilib qo'ysa, so'ngra tavba qilsa undan so'ng va o'zini o'zi isloh qilsa, albatta Parvardigorim mag'firatlidir, albatta u rahimlidir deb ayting deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisni to'xtaymiz. U zot aytadilar: "Annahu qol qodima ala Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam" bisabiyin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning huzuriga asirlarni olib kelindi. Ya'ni bu asirlar qayerda tushgan edi? Hunayn g'azotidan keyin. Makka fathidan keyin payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobalar bilan birga Xavozin qabilasiga jang qilgani Toifga chiqishadi. U qabila musulmon bo'lmagan qabila edi va adovatni musulmonlarga nisbatan oshkora qilgan qavm edi. Ular payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va ashablari bilan birga jang qilishadi. Jangda ular mag'lub bo'lishadi. Qanday qabila edi ular? Ular borishgan paytda Toifga odamni ko'rishmaydi. Toifni yo'llarda ketishyapti, Toifga chiqqanlar biladi, hamma yo'q, ko'kalamzor, o'zimiz yurtlarga o'xshab ketadi. Makkani tog'ri tepasida, Makkadagi tog'ri tepasida shahar bor. U shaharga chiqsangiz, hamma yo'q, havo musaffo, toza, daraxtlar bor, o'zimizga o'xshagan mevalar pishib turgan bo'ladi Makkani tepasida. Borishsa hech qanaqa bir jangchini topishmaydi. Ular shunaqa bir qabila bo'ladiki, ba'zi bir kinolarda ko'rganmiz-ku. Bekim olib turib, puflaydi. Bir narsasida puflab turib, odamlarini bo'yinlariga, badanlariga teshib, ozor beradi. Shunaqangi qabila bo'ladi. Sahobalar chiqib borsa, ular ko'pchilik, Alloh subhanahu va taolo ularga itob qilib, Tavba surasida oyatlar tushirgan edi. Sizlar o'zingizlarni o'zingizlar ko'pligingizlar bilan mag'rurlanib ketuvdinglar. Chunki bular Makkani oson olib qo'yishdi, musulmonlar ko'payib ketishdi. Makkaga 10 ming tas kelgan bo'lsa, endi Xavozinga 12 ming tas chiqib bordi. Makkadan ham yangi musulmon bo'lganlar yoki bo'lmasam, o'lja umidida mayrislar bilan ketdik deb turib chiqqan mushriklar bor edi. Shunda borishsa 12 ming qo'shin o'zlaridan ketgan, endi biz bu safar jangni oson qilamiz deb ketishayotgan bo'ladi. Ha? Ularni ko'pligi o'zlariga aldab qo'ygan edi. Falam tug'ni ankum kasratukum shay'a dalla taolo. Ammo ko'pligingizlar sizlarga hech qanday foyda bermadi. Borishgan paytda u qabilalar bekin olishgan bo'ladi. Daraxtlarning orqasiga, tog'lar, toshlarning orqasiga birdan chiqib kelishadi, hammasi quflab, har tarafdan ofar berishni boshlaydi. Hamma qo'shin orqaga qarab qochadi. Qochganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir o'zlari ana shu joyda shijoatlarini namoyon qiladilar. Tuyasining ustida turgan hollarida anan nabiyyu la kazib ana ibn Abdul Muttolib deb o'zot ikki o'rinda she'r aytganlar, o'sha she'rlardan biri shu: men payg'ambarman, yolg'onchi emas, men Ibn Abdul Muttolibman deb turib she'r aytib va oldida amakisi Abbos bo'ladida, Abbosning ovozi o'ta o'tkir bo'ladi. Hamma yoqqa ovozini baland aytib yetkiza oladigan sahaba bo'ladi. "Ey Abbos" deydi amakisiga qarab. "Ey chaqiring o'zimizni muhojirlarni" deydi. Bu ko'pchilikdan foyda bo'lmadi. Ba'zi payg'ambarning so'zining ma'nosi, bu ko'pchilikdan foyda bo'lmadi, chaqiring o'zimiz eskilarini dedi. O'zimiz kompaniyani chaqiring dedi. Muhojirlar dedi. Muhojirlar olomonni qattiqligidan orqaga qarab ketayotgan qo'shindan tuyalarini, otlarini orqaga boshqarib burisha olmas edi. Shunda darhol tushishadida tushib piyoda qilichlarini ko'tarishib Rasulullohning oldiga kelib yig'ilishadi.
Abu Bakr, Umar, Ali bo'lib hammasi, ya'ni eski qo'shin orqasida aytadi: "Abbos, chaqiring ansorlarni", deydi. Ansorlarni chaqiradi. Hamma ansorlar ham xuddi shuna qilib, eskilari otlaridan tushib, tuyalaridan tushib, eplab kelib Rasulon oldiga yig'iladi. Yana xuddi ana o'sha Badrda, Uhudda jonlarini qanday fido qilgan sahobalar, fido qilishgan bo'lsa, o'shalar yana yig'irishadi, shular matonat bilan turib berishadi. Xolid ibn Validlar qattiq jarohatlar oladi. Lekin mana shu jangda ham yana musulmonlar zafar qozonadi va qaytishadi. Sahobalardan bir qanchasi shahid bo'ldi, ko'pchilik jarohatlandi, yarador bo'ldi. Xuddi shuningdek qo'shin, dushman qo'shinlaridan ham ko'pchilik yarador bo'lgan. Lekin dushman qo'shini hamma yo'q bilan chiqib olgan edi ular. O'ljalari o'lja qilamiz deb chiqqan ekan, bema misoli bular tuyalari, otlari, qo'ylari, ayollari, yosh bolalari, qabila butun hammasi chiqib olgan. Odatda janglarda ayollar va yosh bolalarni chiqishligidan maqsad nima uchun o'zlarini bilib chiqadi desa, o'lib ketyapsa ham farzandini ko'radi oldida. Farzandi ayolini ko'radi. Unga shijoat kiradi. Ayolim qarab turibdi, bolam qarab turibdi. Bularni tashlab ketamanmi degan maqsadda butun jonini fido qiladi jangda. Odatda shunaqa maqsad bilan tarixda qo'shingi jangga yosh bolalarni va ayollarni birga olib chiqishardi. Bularni yosh bolalari ham, ayollari ham, qo'yu, tuya, mol hamma yo'g'i asir bo'lib musulmonlarning qo'liga g'anima bo'lib tushadi. Shunda asirlarni olib kelinyapti. Bu asirlarni ichida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu aytadilar: "Fa idam ra'atun min as-sabyi tabtaghi." Ayol asirlarni ichidan bir ayol qidirardi bir narsani. "Iza wajadat sabiyan fi as-sabyi akhazathu fa alfaqathu bi batniha." Asirlarni ichidan biron bir bolani ko'rib qolsa, shatta olardi, bag'riga bosardi, keyin qarardi, bolami, bolam emasmi deb turib. Va agarda bolasi bo'lsa, uni qaytarib qarardi. Shunda asirlarni ichidan qidirib-qidirib yuraverib, oxiri bir go'dakka, yosh bolaga ko'zi tushadi-da, qarasa o'zini farzandi. Darhol quchoqlab, qayta-qayta o'pib u bolani, ko'kragini tutib emizib ketadi. Ko'zlaridan yoshlatinmay oqib turgan baqirardi hali ayol farzandiga qovushganidan. Endi buni ana shunday holatga tushgan onalar va kechalari bedor bo'lib farzandini emizgan, yig'isiga yuragi dosh bera olmasdan bolasiga mehribonlik qilgan onalar buni yaxshi tushunishadi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam u ayolni qilayotgan ishini qarab turardi. Bu yoqqa ketsa ham u ayolni farzandini ko'zdan qochirmas edi. Hal bu yoqqa qarab ketayotgan, har yoqqa qarab ketayotgan oxiri farzandini topib, o'pib, bag'riga bosib emizishni boshlagan paytida faqala lana rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Atarawna hadhihi al-mar'ata tarihatan waladaha fil-nar?" Ushbu ayolni o'zini mana shu go'dak farzandini qarang qadar naqadar yaxshi ko'ryapti. Qarang naqadar mehribonlik qilyapti. Mana shu farzandini o'tga tashlaydi deb o'ylaysizlarmi dedi. O't yoqib turib, tasha o'zing omonda qolasan. Sen tirik qolasan, ammo bolang tasha desa. Atazunnuna atarawna. O'ylaysizlarmi shu ayol farzandini o'shunday holatda o'tga tashlashlarini o'ylaysizlarmi deganda sahobalar aytdilarki, qulna la vallohi va hiya taqdiru alla tatrahaha. Yo'q yo Rasululloh, bu ayol tashlamaydi. Tashlamaslikka qodir bu ayol. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: faqala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam lallohu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Allohga qasamki, albatta Alloh bandalariga ushbu ayolni mehribonligidan da bolasiga mehribondir. Mana payg'ambar alayhisalom bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilganlar, sahih hadislardan biri. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan yana bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Inna lillahi mi'atan mi'ata rahma." Allohni 100 rahmati bo'lib, "Anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinni wal insi wal baha'imi wal hawam fiha yata'atafun." Allohni 99 ta rahmati bo'lib, undan atiga bir donasini dunyoga tushirdi. Uni ham kimlarga taqsimlab berdi? Jin, inson, hayvonlar, hasharotlar hammasiga buni bitta rahmatini bo'lib berdi. Sabiha yata'atafun, ularni hammasi mana shu rahmat bilangina bir-biriga mehribonlik qilishyapti. Va biha yatarahamun, shun bilan bir-birlariga rahm qilishyapti. Va biha ta'taful wahshu ala waladiha, shuni deb turib yovvoyi hayvon farzandini himoya qiladi. Shu rahmat hissiyoti borligi uchun.
bolasiga bir qarab qo'yingda himoya qiladi. Bora bolasini olmoqchi bo'lingda, kelib tishlarini ko'rsatib siz bilan jang qiladi. Va akhirallohu 99 rahmatan yarhamu biha ibadahu yawmal qiyamati. Alloh endi 99 tasini olib qo'ydi. Bittasini dunyoga berib 99 tasini olib qo'ydi. U bilan qiyomat kunida bandalarini rahm qilsin deb olib qo'ydi. Ha? Shuning uchun musulmon odam qalbida islomi bor ekan, qalbida iymoni bor ekan, hech ham noimid bo'lmaslik kerak. Lekin noimid bo'lmaslik kerak deb turib, amalni butunlay tark ham qilib yubormaslik kerak. Har qanday gunoh qildimi, darhol Parvardigorga yiqilish kerak. Darhol o'zini isloh qilish kerak. Oyatlarga nazar tashlasangiz, har qachon tavba qilgan bandalarni Alloh taolo sifatlasa, tavba qilsa va aslaha, o'zini isloh qilsa deb aytadi. Quruq tavba foyda bermaydi. Quruq Allohning rahmatidan umid qilib yotish foyda bermaydi. Ha, inson xom sut emib katta bo'lgan banda u gunoh qilib qo'yadi. Domla ham gunoh qiladi. Ahli ilm, har qanday odam, avliyo ham gunoh qiladi. Ertayu kech ibodat qilgan odam ham gunoh qiladi. Lekin mana shu gunoh qilgan odamlarning ichida Allohning rahmatiga sazovor bo'ladiganlar darhol Allohga qaytganlar. Darhol tavba qilganlar, darhol o'zini o'zi isloh qilganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi. Bu hadis muttafaqun alayh bo'lgan. Buxoriy va Muslimda kelgan hadis. Lamma qadallohul xalqa kataba kitaban fa huwa 'indahu fawqa 'arshihi inna rahmati sabaqat ghadabi. Parvardigor Alloh taolo mahluqotlarni yaratgan paytida o'zini huzurida kitobga yozib qo'ydi va u kitob u zotning huzurida arshini ustida albatta mening rahmatim g'azabimdan ustundir deb yozib qo'ydi. Arsh yozib qo'ygan. G'azabim rahmatim g'azabimdan o'tib ketgan meni ustundir deb yozib qo'ygan. Shuning uchun noimid bo'lmaslik kerak. Shuning uchun ham Qur'ondagi eng aroja oyat, eng umidli oyat bu qaysi edi? Ana o'sha Zumar surasidagi oyat. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ey o'z jonlariga jabr qilgan bandalarim, ayting ularga Muhammad alayhisalom. U Allohning rahmatidan noimid bo'lmanglar. Alloh hammani rahmatiga oladi. Shuning uchun ba'zi bir asarlarda kelishicha Jabroil payg'ambar alayhisalomga aytgan edi. Ey Muhammad, meni ko'rsangiz-da o'sha paytda degan edi. Qaysi paytda aytgan edi? Fir'avn halok bo'layotgan paytda, g'arq bo'layapti-da. Ey Muhammad, meni ko'rsangiz-da o'sha paytda. Allohning rahmatini bilganimdan, Allohning naqadar mehribonligini bilganimdan, shu Fir'avnni rahmatiga olvormasin deb turib, uni gapirtirmaslik uchun dengiz o'tlaridan og'ziga urardim. Gapirtirmaslikka harakat qilardim deydi. Allohning rahmatini ustunligidan, naqadar ulkanligidan mana shuni qilganimni ko'rsangiz deb aytgan edi. Ha, Alloh subhanahu va taoloni rahmati g'azabidan ustun bo'lgan zotdir. Ibnul Qoyyim rahmatullohi alayh ba'zi bir oriflardan, donishmandlardan bir hikoyani keltiradi. Uzot aytadilarki, uzot ba'zi bir yurtlarda bir eshikni ko'rgan ekan. Qod futiha va xoroja minhu sabiyun. Bir eshik bor ekan, eshik ochilib qoldi. U eshikdan bir bola chiqib ketibdi-da. Yastaghifu va yabki, yig'lab yordam so'rab hali bola chiqar ekan. Va ummuhu xalfahu tatruduhu hatta xoroja. U bolani onasi orqasidan quvurgan. Haydab yo'qol, chiqib ket uydan deb turib, kichkina bolani onasi haydar ekan. Hatta xoroja, bola chiqib ketdi. Fa aghlaqatil baba fi wajhihi. Onasi darhol yuziga eshikni yopib qo'ydi. Fa zahaba as-sabiyyu ghayra ba'id. Bola uzoqqa ketmadi, biroz yurdi. Summa waqafa ufakkiran. So'ngra bola turib qoldi, eshikka qarab turib qoldi deydi. Ibn Qoyyim buni hikoya qilyapti. فَلَمْ يَجِدْ مَأْوًا غَيْرَ الْبَيْتِ الَّذِي أُخْرِجَ مِنْهُ. Qarasa, qolgan hamma uylar unga begona. Uni chiqargan uydan boshqa uy unga najot bo'lmaydi. Unga bir boshpana bo'lmaydi baribir. Shunda haligi bola qaytib yana eshikka bordi. Taqillatdi. Maksur al-qalbi hazinan, g'amgin bo'lgan holida, qalbi siniq holida bordi. فَوَجَدَ الْبَابَ مُرْتَجًّا مُغْلَقًا. Eshigini yopilgan holda topdi. Shunda eshigini tagida yig'lagan holda iltijo qilib qolaverdi. Yig'lab, "Ey oyajon, oching endi eshikni, bo'ldi" deb qoldi. Onasi u bolani eshitmasdi.
Bola o'sha holida eshigini ostida yiqilgan holda uxlab qoldi. Onasini bir ochishini kutib yiqilib qoldi. Shunda ona eshigini ochib qarasa, bolasi yerda yotibdi. Falam tamlik bi nafsiha alayhi va alzamathu uzunu deb turamatda darhol bolasini bag'riga bosib, uni o'pib yig'lar edi va aytar edi: "Ya valadi, ey bolajam, ayna tadhhabu anni mindan qochib qayerga ketarding? Alam aqul laka la tukhalifni menga qarshi borma deb aytmaganmidim? Aytganimni qil deb aytmaganmidim? Sen menga qarshi borib aytganimni qilmasdan meni tabiatimda bo'lgan rahmat sifatimni qo'zg'ama deb aytmaganmidim?" deb bolasini qattiq quchoqlab o'paradi deydi. Ibn Qoyim aytadi: "Fata'ammal qawlaha." Mana bu gapiga quloq e'tibor bering deydi. Menga qarshi borib meni tabiatimda mavjud bo'lgan sifat rahmatni qo'zg'ama deb senga aytmaganmidim degan gapiga qarang deydi. Endi mana shu onadagi rahmatni qarang. Endi Allohni 99 ta rahmatini qarang deb Ibn Qoyim rahmatullohi alayh aytadilar. Ikkinchi bu mavzuyimizning ikkinchi bo'limi. Endi Ramazon kechalar ekan, ayib kib yurmaysizlar. Mavzuni qisqartiraman desam chala qoladi. Shuning uchun biroz endi suhbatimiz cho'zilib qolyapti. Alloh subhanahu va taoloni gunohkorlarni mag'firat qilishligi. Qanday mag'firat qiladi? Abdurrahmon ibn Jubayr rivoyat qiladi. Atan nabiyya sallallohu alayhi va sallama shayxun kabirun harima saqata hajibahu ala aynayhi. Payg'ambar aleyhissalomning huzuriga bir chol keldi. O'ta ham qari. Qarib ketganidan qoshlari ko'zlarini yopib qo'ygan. Yaxshi ko'ra olmaydi. Qoshlari shunaqa qalin, qariganidan ko'zlarini yopib qo'ygan. Va shu holida yana nimaga tayoqqa suyangan holida keldi. Payg'ambar aleyhissalomning huzuriga kelgan paytda aytdi: "Aro'ayta rajulan amila zunuba kullaha lam yatruk dajatan wala hajatan illa ataha?" Ya Rasululloh, bir odamni nima deysiz? U odam gunohni bironta turini qoldirmasdan hammasini qilib bo'lgan. Gunoh borki, hammasini ishlab bo'lgan. Law qussimat khati'atuhu ala ahli al-ard la ubaqathum. U kimsani gunohi shu qadar ko'pki, agar u gunohlarini yer ahliga taqsimlab berilsa, hammasini halok qiladi. Hammani o'ldiradi. Amin tavba. Shu ham tavba qilsa tavbasi qabul bo'ladimi dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Hal aslamta? Siz musulmon bo'lganmisiz?" dedilar. Qala: "Ashhadu an la ilaha illalloh va annaka rasululloh." Va aytki: "Men guvohlik beraman, Allohdan o'zga haq ma'bud yo'q. Siz Allohni haqqi rost rasulisiz, men guvohlik beraman," dedi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki: "Taf'alul khayrot va tatrukus sayyiat fayaj'aluhunna Allohu laka kulluhunna khayrot." Yaxshiliklarni qilasiz, yomonliklar, gunohlarni tarj qilasiz. Shunda Alloh yuqoridagi gunohlaringizni hammasini sizga savoblarga aylantirib beradi. Qola va xadarati va fajarati, aytdiki: "Ya Rasululloh, meni qilgan xiyonatlarimchi unda?" dedi. "Qilgan gunohlarimchi?" dedi. "Shuncha ishlarim bo'lsa hammi?" dedi. Aytibdi, o'zini o'zi aytibdi. Oldin mubham qilib, g'oyib qilib kelyapti. Bir kishini nima deysiz deb o'ylayapti, deb aytibdi. Oxirida payg'ambarimiz: "Yaxshi ishlarni qilib, yomonliklarni tarj qilasiz, Alloh yomonliklaringizni ham yaxshilikka aylantirib beradi," dedi. Ha, o'zini o'zi aytibdi: "Ya Rasululloh, meni qilgan xiyonatlarim nima bo'ladi unda?" dedi. "Qilgan gunohlarim nima bo'ladi?" dedi. Faqala Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam: "Na'am, va qadaratika va fajaratika." Alloh seni qilgan xiyonatlaringga ham qarab o'tirmaydi, qilgan gunohlaringga ham qarab o'tirmaydi, dedi. Faqala: "Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar." Asosi bilan qaltiragan holda gapirib ketdi: "Allohu akbar," dedi. "Allohu akbar, Allohu akbar," deb 3 marta takrorladi. Summa ad'ama ala asosiga tayanib tikka turib, o'rnidan turib, falam yazal yurad dedi. Orqasiga qarab "Allohu akbar, Allohu akbar" deb qaltirab yurib ketdi, dedi. Hatta tawara anil anzor, hatto odamlarning ko'zlaridan g'oyib bo'ldi odam, dedi. Qari chol ekan. Ha, Ibn Qutayba aytadi: "Arada annahu lam yada shay'an da'athu nafsuhu ilayhi min al-ma'asi illa raqibaha." Ya'ni bu odam nafsi chaqirgan, nafsi xohlagan har qanday gunohni qilib ko'rgan edi, dedi. Va zalika misdaqan liqawlihi ta'ala. Mana shudur Alloh subhanahu va taoloni so'zini tasdiqi. Alloh aytdi: "Illa man taba va amana va amila amalan soliha." Illo iymon keltirganlar, tavba qilganlar va solih amal qilganlar, fa ulaika bas ana ular, Alloh ularning gunohlarini savoblarga almashtirib beradi. Va kana Allohu g'afurur rahima, Alloh mehribondir,
kechirildidir. Imom Muslimda kelgan yana bir hadisda qanday qilib almashtirib berishligini ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytib berganlar, oxirida kulib yuborganlar. Bir bandaga kichik gunohlari ko'rsatiladi, katta gunohlaridan oldin. Kichik gunohlarni ko'rsatib turib, eslatiladi, u eslaydi, tavba qilganman deydi, deb hamgin tursa, Alloh taolo shu kichik gunohlarni nima qiladi? Savoblarga aylantirib beradi. Keyin hali banda nima deydi? Qarab turib, to'xtanglar deydi. Qaranglar, katta gunohlarim ham bor edi menda deydi. Katta gunohlarim ham almashtirib beringlar deydi. Savobga aylantiryaptikan deydi, bu shunaqa fursat ekan, meni katta-katta gunohlarim ham bor deb turib, o'zini olib gapirib qoladi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bahika hatta badat nawajibuhu. Bu hadisni aytarkanlar kuladilar, og'iz tishlari ko'rinadigan darajada kulib yuboradilar. Bu ham Alloh subhanahu va taoloni rahmatini keng ekanligiga dalolat qiladi. Oxirgi rivoyat bilan so'zimizga yakunlasak, bunday rivoyatlar juda ham ko'p ekan. Rahmatni umid qilayotgan bandada shunday bir sifat bo'lish kerakki, bu rahmatni umid qilishni zamirida Allohdan qo'rquv bo'lish kerak. Quruq rahmatni umid qilishlik bandani harakatga olib boradi. Ba'zi adashgan toifalarni halok qilgan narsa ham shu edi. Quruq rahmatni umid qiladi-da, ha dedi, a iymon bo'lsa gunohim zarar bermaydi deb yuraveradi. Yo'q. Umid qanoti bilan birga qo'rquv qanoti albatta bo'lish kerak. Zamirida rahmatni umid qilish bilan birga Allohdan qo'rquv bo'lish kerak. Mana bu hadisni ham Imom Buxoriy rivoyat qilganlar sahihayinda keladi, Buxoriy va Muslimda kelar ekan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qala rajulun lam ya'mal khayran qattu li ahlihi." Umrida bir yaxshi ish qilmagan bir odam farzandlariga qarab bir kun dedi. Va fi rivoyatin asrafa rajulun ala nafsihi, bir kishi o'ta ko'p gunohlarni qilib o'ziga jabr qildida, falamma hadarahul maut aw sabani, o'lim kelgan paytda bolalariga qarab dedi. Iza mata, agarda o'zini o'lsa dedi, men o'lsam dedi, faharrikuhu, meni jussamni yoqib tashlanglar dedi, yoqib yuboringlar dedi. Qoldirmanglar dedi. Summa thuru nisfahu fil barri va nisfahu fil bahr. Yarmini quruqlikka, sahroga tashab, yarmini dengizga tashlanglar. Aslida mana bu tushuncha kufr. Aytib qo'yaylik, bu kufr tushuncha. Lekin bu odamda uzr bor, nima? Tushunmaslik uzri bor, jaholati bor. Bu odam bu gapni aytar ekan Allohdan qo'rqqandan aytyapti. Lekin qilayotgan ishini kufr ekanligini o'zi bilmaydi. Hatto Alloh haqida aslida bu yomon gumon bu. Alloh qodir emas deb bilyapti ba'misoli. Alloh har qanday narsaga qodir. Lekin buni bu narsaga majbur qilgan narsa nima edi? Allohdan qo'rquv edi. Allohdan qo'rqdida farzandlarini chaqirib turib, meni jussamni yoqinglar, yarmini sahroga, yarmini dengizga otib yuboringlar dedi. Shunda bu odam o'ldi. Farzandlari xuddi shu aytgan ishini qildi. Fa vallohi la in atki u hayotli paytida la in qadarallohu alayhi la yu'azzibannahu azaban la yu'azzibuhu ahada min al-alamin. Agar Alloh meni shu holimda borsam olamlardan hech kimni azoblamagan azobni menga beradi dedi. Men qo'rqaman uzoqdan dedi. Bu holda borishni xohlamayman dedi. Farzandlari xuddi shu ishni qilishdi. Fa amarallohu al-bahra fajama'a ma fihi. Alloh dengizga buyurdi, uni jussasini olib tikkanadi. Va Alloh quruqlikka ham buyurdi, u ham uning jussasini tikkanadi. U Alloh taoloning huzurida qoyim bo'ldi. Qala lima fa'alta hadha? Nechun, nimaga bunday ishni qilding deb so'radi Alloh taolo. Endi bu o'tgan zamon siyg'asida kelyapti, lekin bu qiyomatda shunday deb bo'ladi. Shariatda qoida bor, o'tgan zamon siyg'asi bilan aytilgan narsa bu aniq bo'ladi degani. Ya'ni qaysiki bir narsani xabar beryatib, yo Alloh taolo, yo payg'ambar xabar beryatib, o'tgan zamon siyg'asi bilan mana bunday bo'ldi deb aytsa, demak bu aniq bo'ladi degani. Shunda u banda nima dedi? Qala min xoshiyatika ya rob va anta a'lam fa ghafara lah. Ey Parvardigor dedi. Men bu ishni hammasini sendan qo'rqqandan qiluvdim dedi. Shunda Alloh taolo uning gunohlarini hammasini kechirib yuboradi. Alloh subhanahu va taolo bizlarni barchamizga ana shunday u zotdan haqiqiy qo'rqguvchi hamda rahmatidan umidvor bo'lgan bandalardan qilgan bo'lsin. Bizlarni ham oxirgi lahzalarimizda o'zi rahmat sifati bilan rahmat nazari bilan boqib bizlarni marhamatiga olgan bo'lsin. Va sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.